alloh subhana va taolo mukammallikni faqatgina o'zi uchun hos qildi mukammal zot faqat yolg'iz alloh haq subhanahuva taolo allohdan boshqa har bir mavjudot har bir maxluqot vaxosatan inson mukammal komil inson emas insonda ba'zi bir kamollik sifatlari bo'ladi ba'zi bir narsalarda mukammal va boshqa bir narsalarda nuqsonli bo'ladi inson nuqsonli insonda kamchilik bor insonda yetishmovchilik bor bir ishda işte zo'r bir ishda işte mukammal lekin boshqa ishi xatosi bor boshqa ishida nuqson bor demak biz ayollarimiz bilan yashashlik davomida u suhbatlarimizni ibtidosida aytganimizdek ayol tanlayotgan paytida uni dini bilan xulqini e'tibor qilib tanladik diyonatli axloqli ayol mana shu ikkita sifat jamlangan ayol bo'ldimi bo'ldi endi boshqa nuqsonlari sababidan ularni yomon ko'rishimiz kerak emas boshqa nuqsonlariga ham rozi bo'ling zero payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisda marhamat qilib aytadilarki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytdilar mo'min erkak mo'mini ayolga g'azab qilmasin unga jahl qilmasin unga qahr qilmasin agar unda bir xulqni yomon ko'radigan bo'lsa boshqasidan rozi bir narsasini kamchiligi nuqsoni bo'ladigan bo'lsa boshqasidan rozi demak ayolimizni biz dinidan rozimizmi uni boshqa tomonidan xatosidan ham rozi bo'lishligimiz kerak yaxshi ovqat qila olmaydi o'rgatish imkoniyati bor chiroyli emas alloh subhanahu va taolo har bir insonni o'ziga xos qilib yaratdi inson oilada yashayotgan paytda erkak kishi ayolidan rozi bo'lsin boshqa ayollarga qaramasin boshqa ayollardan mukammallikni qidirmasin biz ko'rayotgan masalan ayolimizda bo'lgan bir nuqsonni boshqa ayolda mukammalligini ko'ramiz ya mana bu ayol mukammal ekan deymiz faqat o'sha şey, xulqi mukammal xolos o'sha şey, narsasi mukammal xolos boshqa narsada unda ham nuqson bor chunki so'zimizni avvalda aytganimizdek mukammallik komillik to'liq to'liqlik faqatgina alloh h subhana va taologa xos xolos boshqa insonda inson zotida nuqson bor va erkaklarimiz aynan mana shu narsani o'zlari uchun dastur qiladigan bo'lishsa oilalarini shioriga aylantiradigan bo'lishsa aynan bu oilani isloh qiladi bugun ba'zi bir uylanayotgan yigitlarga ham tavsiya shu uylanayotgan paytimizda biz qizlarga shartlar qo'yganmiz o'nta yigirmata yoki bo'lmasa undan ham ko'p shart qo'yamiz ba'zi o'rinda falonaka bo'lsin ustondaka bo'lsin ustondaka bo'lsin deymiz keyin yillab uylana olmayotgan erkaklar bor e yoki bo'lmasa turmushga chiqayotgan qizlar erkaklarga shart qo'yib qo'yishgan yillab turmushga chiqisha olmaydi nimaga chunki ular qidirayotgan inson yo'q qaysidir tomonda nuqsoni bor shuning uchun erkaklarga ayollarga va hosatan aytganimizdek erkaklarga bo'ladigan tavsiya ayolingizni agar dinidan xulqidan rozi bo'ldingizmi qolgan kamchiligiga ko'zingizni yuming alloh subhanahu va taoloni huzurida va dunyoda baxt topasiz bu sizni oilangizni mustahkam oilangizni davomli qiladi biron bir xatosi uchun ularga g'azab qilmang payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizni bu narsadan qaytardilar chunki yomon ko'rgan narsamizni ro'parasida biz yaxshi ko'rgan xulqi bor yaxshi ko'rgan jihati bor alloh taolo barchalarimizga mustahkam oilani o'zati ilasin mustahkam oila qurishlikda bizda shijoat diyonat bo'lishligini robbimiz alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh